Ushbu uchrashuvda 5 soniya ichida ko'p yetakli kurashchi Qurbonov Akobov mana halol natijaga erishdi. Termiz tumani vakili ekanlar. Kimga taklif qilinadi? Yashil yaktakli kurashchi Shodmonovga, Bandixon tumani vakiliga chala bahosi berildi hozirgi qo'llagan usul uchun. Yashil yaktakli polvon ochkolar hisobida usul bajarib oldinda boryapti. Yana bir ajoyib usul. Chil usuli bu. Bitta chala, bitta yonbosh. Ya'ni 5-0 hisobida oldinda bormoqda. Marhamat, mana rejissyorlarimiz takroran ko'rsatishyapti. Mana. Demak, bir yelkasi. Tekisa bu yonbosh bahosi. Bu yonbosh. Va nihoyat halol. Hozir yuqorida ham aytib o'tgandik, Tojikiston Respublikasi hamda Ozarbayjon Respublikasidan bu uchrashuvda yashil vazn toifalarida polvonlar mana shu bahslarda ishtirok etishlar kutilmoqda. Nur Murodov, yashil yaktakda Ali Mardon. Ha, bu albatta sof halol. Bandixon tuman sportchisi sof g'alabaga erishdi. Dilshod polvon, Shodmonov. Tabriklaymiz. Ushbu uchrashuvda mana ikkinchi gilamda halol g'alabaga erishdi polvon. Sof g'alabaga erishdi. Zamonaviy shaklga o'tgan desak adashmaymiz. Hozir bir jihat ko'zga tashlandi. Ozarbayjonlik Ismoilov oyog'i gilamdan tashqariga chiqib sirpangani uchun, sirpanib ketgani uchun mana shu usulga tushib qoldi. Mana hozir takroriy kadrda ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda mana hozir Ismoilovning oyog'i ikkala polvonda ham bittadan yonbosh bahosi bor. Oxirgi harakatni ko'k yakdan polvonda mana shu yerda oyog'i sirparib ketdi. Chunki yomg'ir ha usulni boshlagan, faqat nazoratni yo'qotgan. Takroriy efirda ko'rishimiz mumkin. Dino tuman polvoni. Ma'lumot o'rnida aytishimiz kerakki, Sardar Xurramov ham 66 kg bo'lgan vazn toifasida yaqinda o'sha aytib o'tdik, Termiz shahrida o'tkazilgan erkaklar o'rtasidagi kurash bo'yicha respublika kubogida 2-chi o'rinni egallagan sportchilarimizdan biri. Demak, 66 kg vazn toifasida yana bir halol natija qayd etildi. Hozir rejissyorlarimiz uni takroran namoyish etishyapti. Marhamat, jozibasidan bahra olishingiz mumkin. Mana Ortiqov sof g'alabaga erishdi. Sof g'alabalar Ortiqovni Navoiy viloyati vakilini tabriklaymiz. Mana halol. Halol bahosi. Halol natija bilan, demak, yashil yaktakli polvon g'alaba qozondi. Albatta, bu yerda tajriba ham o'z so'zini aytdi. Sof g'alaba. Tabriklaymiz Islom polvon. Bu uchrashuvda yashil yaktakli kurashchi Qiyomiddinov Islom g'alaba qozondi. Dino tumanida. Halimov Ro'zigeldiyev raqibiga chaqirildi. Muvaffaqiyatli tarzda efirga uzatdik. Nafaqat O'zbekistonda, balki mana marhamat. Halol natija, ajoyib chiroyli usulda yashil yaktakli g'alabaga erishdi. Nur Muhammad Ro'zigeldiyev, tabriklaymiz. Sof g'alaba. Halol Nurkeldiyev, mana takroriy tasvir. Halol. Marhamat. Yonbosh. Dast ko'tarib, oyoqlarini yerda uzib, keyin raqibining ikki yelkasini gilamga tegizdi. Hurmatovlar. Alimardan Abdulahmadov. Ularga tayyorlansin. Yo'ldoshev, Mamatqulov. Hamda yashil yaktakda Shuhrat Marmurodov. Demak, teng yarmi 16-17 nafari keyingi davrada bahslarni davom ettiryapti. Demak, yonbosh bahosi. Yonbosh yashil yaktakli kurashchiga. Yashil yaktakli kurashchi yonbosh bahosiga ega bo'ldi. 65 kg bo'lgan o'smirlar o'rtasidagi bahsda mana takroriy kadrni ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli tarzda o'tkazilgan. Tabriklaymiz. Nazar Nurmuhammad.